Moskvichda qayoqqacha borgansiz eng uzog'i? Moskvichdan yoki Samarqandga borganman. Sanchi? Man yoshligimda adam qatliga olib borganlar Ha, Islomga. bo'ldi, ketdi. Sanchi? Haydab ham ko'rmaganman. O'tirib ham ko'rmagan. Orzu bunga. O'rtoqlar, shu Moskvichda Turkiyaga ketishayotgan ekan. Men hayron qoldim. Yetib boradimi Jamshid aka, nima deysiz? Lekin Takliflar zo'r bo'lyapti. Taklifli zo'r, поддержка qilasizlar, xudo xohlasa ham yurtlarimizni. Lekin okamlarga дух lariga gap bo'lishi mumkin emas, lekin shunchani kuch chiqatdan Mana. Men ketayotgan odamni qara. Aziz aka, shuncha kuch chiqatdan olyapsiz, aka. Ha, uydagi uchta bolada. Ya gap bo'lishi mumkin emas. Eng qizig'i, motor o'ziniki. Original motor. Original motorni ketmoqchilar. Endi aytmoqchi bo'lganim, o'rtoqlar, mana shu profilga подписка bo'lib kuzatib tursanglar, rostdan boradilarmi, yo'qmi? Botir Achchig'och borib kelsangiz, Matiz beraman debdi. Shuning uchun ham boraman. Yana debdi. gapirib qo'ying. Yana bitta homiylarimiz nima deyishdi bilasizmi? Agar konditsioner qo'ymasangiz, ikkita iPhone 17 beramiz deyishdi. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin sizlarni agar brendinglar mana shu Moskvichni qati detalidadir yopishtirishni xohlasanglar, Gap bo'lishi mumkin emas. Hamyurtlarimiz 14-da start, xudo xohlasa. Поддержка berib tursanglar bo'ldi. Qolgan hech narsa kerak emas hozircha. Hammasi joyida.